2022-yil zo'r holatda Cobalt chiqib qoldi. Probegi 54 ming yurgan ekan, ko'raverasizlar, mashina yaxshi holatda. Mashina почти minilmagan, lekin zo'r holatda. Nasib savdoga beriladimi? Narx berilar ekan, ko'raverasizlar. Mashina ichki orqa salon holatlarini ko'raverasizlar. Mashina orqalarini ko'raverasizlar. Mana zapaskalargacha chetdi. Taydi. Nima taydi? Propan ko'raverasizlar. Mashina zo'r holat. Narx qancha dilaring? Narxini qancha dilaring? Narxini qancha dilaring? 10,5 ming deyapti ekan narxini. Telefon raqamlaring? 99 7707 raqamlarga chiqaverasizlar. Mashina zo'r holatda, yangi vagonda qo'yib qo'yishibdi. Bo'ldi.